Pushtipar ham o'zing, buyuk ham o'zing. Kuyinchak ham o'zing, kuyuk ham o'zing. Olamga tatirlik suyuk ham o'zing. Payt keldi aytmoqqa gapning xonasi. Ey o'zbek onasi, o'zbek onasi. Ajar Sharafiddinov jahon adabiyotiga maharlik qilganlarida bir savollar tuzib shunga javob berish kerak bo'lgan. Men ham javob berganman. Bitta savol bo'lgan. Aytganki, ota-onangizning kamchiligini bilasizmi degan. Keyin men javob berganmanki, meni ota-onam kamchiliksiz degan. Kamchiligi yo'q meni ota-onamning degan. Va shu gap juda to'g'ri gap. Ota-ona nima endi? Balasi uchun kuyib o'tadigan odamlar. Men otamni yaxshi bilmayman. Meni 3 yoshimda vafot etgan otam. Onamga eng ko'p tashvish keltirgan bola men bo'lsam kerak deb o'ylayman. Nega? Men yig'laqchi bo'lganman. Nihoyatda qattiq yig'laydigan bola bo'lganman. Buni keyin o'zim ham bir qayerlarnidir eslayman. Qanaqadir hozirgacha shu bir adolat tuyg'usi bo'lganmi? Bolalarni mana hozirgiday qilib e'zozlab katta qilish bo'lmagan. Juda qiyin bo'lgan, yashash qiyin bo'lgan. Urushdan keyingi payt ya bolaga qarash otam bo'lib ketgan 5 ta bola onamning qo'lida katta kichik. Endi shunga onam qolganda. Onam qolgan xayriyat onamda otalari, taomlar odam bo'lib qolib ularni yordamida shuni oilasini yonida o'sganmiz, ularni oilasini yonida o'sganmiz. Lekin onamda har kuni matonat bo'lgan deb o'ylayman. Har kuni, har bir kuni ertalab uyg'onib, falondan molga qarash, ertalabdan turib molni sog'ishdan tortib, biz ham erta ro'zg'ordishiga aralashganmiz. Shunda onamda zo'r gapi bo'lardi. Aytardiki, bu kunlar o'tib ketadi dedi. Menga o'tmaydiganday tuyulardi. O'tmaydiganlarday tuyulardi bu yo'qchilik. Nima? Bir qanaqadir o'tmaydi. Hamma shunday edi. Biroq yana bizni chorvamiz bo'lgan, boshqamiz bo'lgan, hokazo. Ulardan ko'ra yaxshiroq yashaganmiz deb men eshitganman endi. Odamlar bir ikkitasini suhbatini eshitganman. Juda kichkina bola bo'lganman, eslab qolganman. Ularda oltin bor degan gapni eshitganman. Sizlarningmi? Bizda aytishgan. Bizda oltin bo'lmagan. Mehnatkashlik bo'lgan. Har bitta odam ertadan kechgacha chorva bor, bobomda juda katta bog'i bor. Ichida yo'q narsani o'zi yo'q. Meva ta mana shu bahor o'tib o'tmasdan pishadi ta qishgacha. Yemishimiz hozir o'ylasa qatta ovoz qiladi hamma. Lekin cho'ntagimizda yong'oq, mayiz, jiyda biron joyga haligi bo'lsak cho'ntagimizni to'ldirib jo'natishadi. Shunda erkak kishi qanday bo'lishi kerakligini men his qilganman. Erkak kishi oilasi bor, bolasi bor. Bularga qarash kerak ekanligini his qilganman, buni onamdan o'tgan. Nazarimda esimni bilib bilmasdan savodim chiqqandan sher yozgan bo'lsam kerak. Yoz deyishganda hamma onam birinchi dard nima bo'lgan? Madadkorim bo'lgan. Hamma ishdi. Men juda yaxshi o'qiganman. Bilmayman bir balo bo'lgan. Men savodim chiqar-chiqmasdan maktabga bormasdan yozuv o'rganishdan oldin o'qishni o'rganganman. Meni onam eng katta menga bergan narsasi meni mehnat qilishga o'rgatgan. Mehnat qilishga o'rgatgan. Men mehnatsiz hech narsa osmondan tushmasligini aniq bilgan odam bo'lganman necha yoshda? Yoshligimdan. Shuning uchun onamdan shu
xislat menga o'tgan, o'zlari juda g'ayratli odam edi. Nima odam edi? Shu onam onangizga o'xshaysiz. Ha, mana shu o'zi o'g'il bolalar ko'p o'zi onadan oladi, feldi. Onam ham g'ayratli ayol bo'lganlar. Meni mana shu katta qizimni ko'rsam, onamni ko'rganga o'xshayman. Harakati ham, ishi ham, g'ayrati ham, kulishi ham, yuzidagi nimasi ham o'xshaydi. Onam deb, ha, onam deb gapiraman ko'p. Onamdan o'tgan ba'zan aytishadiki, sen hatto bir joylarda guringlar bo'lganda shovurini eshitaman. Yozgani yozgan degan gap. Bu yozish oxirigacha yetib bilib, oxirigacha adabiyot nima ekanligini anglashga harakat qilish va shu yo'sinda yozish menga shu bir ishni oxiriga yetkazish degan gap, kasbni haligi sir sinoatlarni oxirigacha yetish kerak, bilish kerak degan gap shu onamni bir ishni boshlasa mahkam ushlab shuni amalga oshirishi day bir bu nimasi bizga o'tganda men bu kishidagi mehrga hayron qolaman. Men hozir aytamiz, bizning uyda o'kin bir tushuk opam bor, o'rtancha opam 82ga kirdilar, bir esladilar. Tovba, onamning uyida dasturxon yig'ilmasdi. Butun qarindosh urug' kelib, mehmonlar kelib, bemalol kelib o'tirib qozon albatta qaynatish. Ilgari hozir manda gazga bunday buraysan, choy qaynaydi. Agar u bo'lmasa to'polon ilgari bu bo'lmasdi. O, o'choqda choyni qaynatish kerak edi. Uning uchun o'tin kerak edi. Uning uchun bir ovqatni qilish uchun, bir tandirni qizdirish uchun o'tin kerak edi. Biz o'tin ham tashirdik. O, qizil degan joyimiz bor. Men shunda haligi bo'lganman. O'sganman desam bo'ladi, o'sha yerda yurardik. Qip-qizil. Ichida har xil bodomchalar, qattiq o'tlar, nimalar, o'tin bo'ladigan narsalar, shular tashib, eshaklab tashib kelinar. Buni onam tashib qiladi. Qomabdi o'tim. Tur ekaunga raqib bor. Keyin bozor kun, ilgari bozor kun bir tinmasdi hech kim. Hayot bu. Qarindoshlarni hammasiga bosh bo'lish ham juda qiyin bo'lgan. Qiyin bo'lgan. Lekin bravo unday, bravo munday. Yangi zamonlar, nimalar, har xil ishga aralashgani bo'lgan, bunga bo'lgan, omadi kelgani bo'lgan, omadi kelmagani bo'lgan. Shularni hammasiga men ham kuygan. Shunaqa onamni tinch yashashini xohlaganmanki, biror marta sen qanday yashayapsan u yerda desa, yaxshi degan. Qanaqasi? Zo'r degan. Mingta tashvishim bor, uysizlik, joysizlik, ishga kirishda u payt propiska degan gaplar bo'lardi. Bularni joylash kerak. Onamda qarab turib, rahmat bolam derdi-da, keyin aytardi. Bir gaping bo'lsa ayt, ichingga to'ldirib yurma derdi. Endi men onamda ayardim. Nima qila oladi u kishi? Bu yerdagi muammolarni hal qilish faqat o'zimni qo'limdan keladi, faqat o'zimni g'ayratimga bog'liq. O'zimda ishimga bog'liq. Keyin onamdan mardlikni o'rgangan. Nihoyatda mardlik degan bir gap bor dunyoda. To'g'ri gapni ayta bilishim mardlik. Birovni sal mundayroq biz qo'y kechirib yubor bu gapirdi-da degan gaplar ham menga onamdan o'tdi. Erkak kishida edilar. Biron kishi baya bir bunday qilib bir bemaza gaplarni qilinsa, qo'yinglar dedi. Qo'yinglar, gapirmanglar. Gapirmanglar, ay o'tadi ketadi. Endi og'ziga haligi yetmaganda derdi. Ay o'zi shundayda qo'yinglar buni dedi. Shu gaplarni hammasi hozir endi o'ylayman, doim tuzishga harakat qilar ekanda buzishga emas. Dunyoni murosasini ham bilar ekan. Besh qo'l baravar emasligini ham bilar ekan. Shunaqa bir shaxs sifatida nihoyatda baland bo'lgan. Men o'ylaymanki, onam ham bir haqni tuzganlardan deb o'ylayman. Mana shu haqni bir chekkasiga katta qarindoshlarni bir chekkasida doim dardiga sherik bo'lgan.
haqni tuzganlardan meni onam deb o'ylaymanda. Shu o'sha yerda bir halol adolatni biladigan, mardlikni biladigan unda aylanib bo'lib haligi qalloblik qilib bir narsalar qiladigan odamlar bizni avlodda bo'lmagan. Va bunda albatta ota-bobolarimiz, albatta bobolarimiz. Lekin shu an'ana bizgacha kelganda. Kelin qilayotganda birinchi o'lchamlar. Halol bo'lish birinchi shu kelin qilamiz deganlarda halol bo'lishi birinchi nima edi? Shart edi. Gap chiqib qolardi. Uni qo'yinglar, ha, bir bobosi faloncha paytda bir eshkini faloncha eshkisini olib ketgan. Tamam, u undan kelin qilib bo'lmaydi. Yoki bunisidan ya endi uni bir ammasini shu bir gapi chiqqan. Bo'ldi, kelin qilish mumkin emas. Chunki ertaga oilanga kelib qo'shiladigan odam ham, kelin bo'lib kelib qo'shiladigan odam ham halol adolatni biladigan mehnatkash o'zini kuni, o'zini aravasini tortadigan va boshqalarni ham bir ozgina qo'shib tortadigan bir odam bo'lishini juda xohlashgan shekilli. Mana shunaqa onam bo'lgan. Keyin men kitoblarim chiqdi, nimalarim chiqdi. Yenam bitta kitobimda, she'rlarimda gasaga chiqib olib sandiqlari bo'lgan. Sandiqlarga alohida o'zlari olib qo'yar ekan. Men bilmayman buni. Keyin aytishdi menga, enamni sandig'ida hamma narsang deyishdi. Shu uyga kelib qolsa, men bilmayman buni. Shuni olib qo'yar ekanda. O'qishni bilardilar. Yo'q. Enam o'qishni bilmasdi. Lekin olib qo'ydi. Armiyani bitirib kelganman, chet elda yashaganman. Qo'limda u bor. Opalarimga, nimalarga, hokazo. Opalarim ham shu onamga o'xshaydigan joyi ko'p. Keyin men hammaga berdim. Opalarimga, onamga, yangamga. Keyin bir kelinimiz o'tib qoldi. Deydi. Voy. Mana bunga yo'q-ku dedi yana. Keyin men endi u kelin esimga tushmaganda bir shunday katta opamni qo'ldagini shunday yulib olganda yana. Bu yoqqa faloncha degan. Men qizi o'ziday bo'lganda endi katta opam ham o'ziday odam bo'lgan. Faloncha bek Usmon senga akang olib kelibdi deb bergan. Opam ham indamagan. Meni ichimdan o'tgan. Voy men kuchga yana men bu kuchga olib keluvdim desam. Voy qo'y. Bunga o'zim beraman. Xullas kalam. Odam bolaligida juda ko'p narsa. Keyin buni qoni toza degan gap bor. Ha, buni qoni toza, bularni qoni toza deydi. Ko'rganlarni bolasi deydi. Ko'rganda mana shu ko'r. Sen uyingda adolatni his qiladigan odamlar, haqiqatni his qiladigan odamlar, mehr shafqatni biladigan odamlar dan tarbiya topib o'sgan bo'lsang, ota-onang shunday bo'ladigan bo'lsa, sen yomon odam bo'lmaysan. Endi bizni onalar berga kelsa sig'masdi-da. Voy keldim deb, endi ketmaysiz, mana shu yerda yashaysiz desa, 5 kundan keyin men ketamanga tushadi. Men bo'lmasam deydi, o'ylashadi-da. Hamma narsa to'xtab qoladigan. Lekin shu tuyg'u yaxshi. Odam tiriklikda bir ish qilish kerakda endi. Hayotimda ko'rgan eng katta shaxs haqiqatan ham shunday. Meni onam eng katta shaxs. Meni eng katta muallimim, ustozim onam bo'ladilar. Ham otalik qilgan, ham enalik qilgan, hammasini o'zi qilgan. U bolani qilgani hech narsa bo'lmaydi onalar. Baribir kam. Qancha qilsang kam, qanchalik qilsang kam. Lekin seni bir mana shuncha berganing unga bir dunyocha. Onangga borib, yana mana bu men pul berishni joyga oldim, pul berganman bir paytlar. Berardim. Keyin bilib qoldim. Pul bermaslik kerak ekan dedim. Pulni shunday borib
bittasini kuniga ishlatadi. Shunday ishlatadi. Nevarasi bu keladimi, hali o'qishga ketadimi? Mana buni olib qo'y deb beradim. Boshqalar ham onam aytdim-ku, hammani erkasi bo'lgan keyinchalik yoshi katta. Opa, mana buni olib qo'ying deb tog'alar bergan, bu bergan, bu bergan. Shu o'ziga hech ishlatmasdi. Hech ishlatmasdi. Palonchani bir bundayroq qarindoshmi, bunisimi, devarasimi, chevarasimi, birontasiga qo'liga shunday topshiradi. Menga qolsa ayollarga har kun bayram qilib berishimiz kerak. Vatanni ona deb bekor aytilmas. Ona buyurganda yo'ldan qaytilmas. Sen o'zing Ka'bamsan, Baytul Muqaddas. Payt keldi aytmoqqa gapning xonasi. Ey o'zbek onasi, o'zbek onasi.